Qarz berish kerak. Man beraman qarz. Yaqinlarimga, ishongan odamlarimga, o'zimni круг imga beraman. Mani yonimga kelib olib, kecha topishib olgan odamlarimga bermayman. Yaqinlarim o'zim muhtoj bo'lsa beraman. Chunki boshqa joydan muammoga kirib qolib, foizga pul olmasin deyman-da, состояние ham ko'tarsa beraman. Chunki hozir bermasangiz, ertaga Alloh sizga ham bermaydi. Siz berishni bilishingiz kerak. Mayli, vaqtida bermasa, ishi bitsin. Зато savob ham oladi. U qarzdor odam o'zi kechasi borib uxlolmaydi o'zi. Haqiqatdan ko'nglida qarzim berish kerak degan bir odamni ko'nglida bo'lsa, undan qaytmasa, boshqa joydan qaytadi. Lekin qarz berganingizdan keyin uni yondirib tashlamang lekin. Срок i keladi-yu, vaqti keladi. O'sha paytida uni tiramang. Agar unaqa tirayib qarz beradigan bo'lsangiz, bermang unaqa. Ko'nglingizdan xotirjam bering. O'sha kuni o'sha pulni qaytaradim deb kutib o'tiradigan bo'lsangiz, bermang. 10 kun, 15 kun o'tib ketsa ham mayli. Vaqtida pulini olib kelmasa ham, bo'lib to'lasa ham, sizga Alloh boshqa joydan beradi. Qancha siz unga mehribonchilik qilsa, sizga shuncha mehribonchilik qilinadi.